Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Alonso nega Liverpool va Bavariyadan voz kechgani ma'lum bo'ldi. Bayer bosh murabbiy Xabi Alonso faoliyatini davom ettirish uchun qiziqarli variantlardan bosh tortdi va keyingi mavsumda nemis klubida qoldi. Jurnalist Santiago uni ispaniyalik mutaxassisning qarorini tushuntirib berdi. Unga ko'ra Alonso Londonning Chelsea'sida ishlash variantini ko'rib chiqmagan va shuning uchun darhol rad etgan. Xabi Liverpoolga bormadi, chunki u yurgan klubning ishlari soyasida qolishni istamadi. Alonso'ning boshqa varianti Bavariya edi, ammo Xabi Realdagi mumkin bo'lgan ish bilan qiziqmoqda. Bularning barchasidan kelib chiqib, ispaniyalik Bayerda qolishga va 2025-yilda yangi takliflarni kutishga qaror qildi. Tuchel: biz Arsenalni mag'lub eta olamiz. Bavariya bosh murabbiyi Thomas Tuchel uning jamoasi Chempionlar Ligasining chorak finalda Londonning Arsenal jamoasini mag'lub etishiga ishonmoqda. Biz Arsenalni mag'lub etishga qodirmiz, garchi bunga ishonish qiyin bo'lsa ham. Biz qisqa vaqt ichida juda xilma-xil spektakllar tayyorlaymiz. Agar g'alaba qozonsak, yomon natijadan keyin birinchi marta yaxshi reaksiya ko'rsatayotganimiz bo'lmaydi, deydi Tuchel matbuot anjumanida. Bavariya Germaniya chempionatida Bayerdan 13 ochko ortda qolmoqda. Münchenliklar dam olish kunlarida Dortmundning Borussiyasiga mag'lub bo'lgach, vaziyat yanada og'irlashdi. Joriy Bundesliga yakunlanishiga 7 tur qoldi. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Chelsea Pochettino'ni iste'foga chiqarmaydi. Londonning Chelsea klubi bosh murabbiy Mauricio Pochettino'ni mavsum yakuniga qadar iste'foga chiqarmoqchi emas. Jurnalist David Ornsteinning ma'lumotlariga ko'ra, argentinalik mutaxassis yaqin orada iste'foga chiqarilishi dargumon. Ma'lum qilinishicha, Chelsea rahbariyati mavsum yakunida Pochettino'ni ishiga baho beradi. Shundan so'ng argentinalik mutaxassis bilan hamkorlikni davom ettirishga arziydimi degan qarorga keladi. Pochettino qo'l ostidagi Chelsea fevral oyida Liga Kubogi finalga chiqdi va u yerda Liverpoolga imkoniyatni boy berdi. Chempionatda London jamoasi turnir jadvalida 11 o'rinni egallab turibdi. Zaxiraga olingan Mbappe Enrikeni haqorat qildi. 31 mart yakshanba kuni PSG Liga 1ning 27 turi doirasida safarda Marselni mag'lub etdi. Lucas Bernardo'ning qizil kartochka olganidan so'ng 10 kishi bo'lib qolgan parijliklar 2-chi bo'limda mezbonlar darvozasiga 2 gol urdi. 65 daqiqada PSG bosh murabbiy Luis Enrique Kylian Mbappe o'rniga Ramosni maydonga tushirishga qaror qildi. Zaxiraga olinish haqidagi qaror 25 yoshli fransiyalik futbolchiga yoqmadi. Maydonni tark etar ekan Mbappe aniq Luis Enrique'ni haqorat qildi. Eslatibdamiz, Kylian Liga 1da PSG safida so'nggi 6 o'yinda faqat bittasini to'liq o'tkazgan. Real yozda 2 super yulduz va 1 wunderkindni olib keladi. Real mavsum yakunlangandan keyin tarkibini sezilarli darajada kuchaytiradi. Madridliklar bu borada anchadan beri ish olib bormoqda. Qirollik klubining asosiy nishoni PSG hujumchisi Kylian Mbappe hisoblanadi. Aksariyat manbalar madridliklar fransiyalik to'pirarni Realga ko'chib o'tishga ko'ndirib bo'lganini va transfer mavsum yakunlangach rasman e'lon qilinishini ta'kidlamoqda. Bundan tashqari madridliklar Bavariya himoyasi Alfonso Davis transferni ham ijobiy hal qilish arafasida turibdi. Nishondagi 3-chi futbolchi yosh bo'lishiga qaramay qator grand klublarning orzusiga aylandi. Shular qatori Real ham Lilning 18 yoshli himoyasi Leni Yoroga xaridor bo'lmoqda. Neymar Al-Hilaldan o'zini Yevropaga qo'yib borishni so'radi. U super klubda to'p tepmoqchi. Og'ir jarohatdan davolanayotgan Neymar maydonga qaytganidan keyin Yevropada o'ynashni istayapti. Sport S saytining ma'lum qilishicha, Braziliyadagi yulduz Al-Hilal rahbariyatidan o'zini Barselonaga ijaraga berishni so'ragan.
Manbaga ko'ra, Braziliyalik yulduz jarohatidan tuzalgandan keyin 1 yil davomida Kataloniya klubida o'ynashdan umidvor. Biroq hali klublar bu transfer borasida muzokara o'tkazgani yo'q. Al-Hilol Neymarsiz ham zo'r o'ynayapti. Ular ketma-ket 29 ta uchrashuvda g'alaba qozondi va chempionlikka asosiy nomzod bo'lib turibdi. Neymarning o'zi barcha turnirlarda 5 marotaba maydonga tushib, bitta gol urdi va 3 ta assist qayd etgan. Terma jamoa safida og'ir jarohat olganidan keyin Al-Hilolga yordam bera olgani yo'q. Manba: Lewandowski va Cancelo 2 o'yinga diskvalifikatsiya qilinishi mumkin. Barcelona hujumchisi Robert Lewandowski va himoyachi Joao Canceloga 2 o'yinlik diskvalifikatsiya xavf solmoqda. Marca nashri xabariga ko'ra, Ispaniya federatsiyasining tartib-intizom kodeksiga ko'ra, Lewandowski va Cancelo 2 o'yinga diskvalifikatsiya qilinishi va shu sababli El Clasico'da ishtirok etmasligi kerak. Chunki ular kecha Las Palmas bilan o'yinda ataylab sariq kartochka olishgan. Agar bu ma'lumotlar tasdiqlansa, futbolchilar La Liga doirasidagi keyingi 2 o'yinni, shu jumladan 22-aprelga belgilangan Realga qarshi o'yinni o'tkazib yuboradi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.